4,5, 4,5 ҳазор сомон шудааст. 4,5, 4,5, а даҳшат, даҳшат. Қандингур 4,5, а. Rahmat. 3 oyga pul beradi. Bir so'm pul bermayapti, yaxshi emasmi? Mening molim. Buni narxi 22 000. 22 000. Nechi qildi, tog'a, bular? 8200 uchi. 88. 88. 8288. Jo'rabek. Ko'r, jo'ra. Ularga jo'nataman. Men o'zimni ham olasan. Tamom. Gapiring endi. 100 kam 10 mingga bermayman. 100 kam 10 mingga berman deysiz. Gap yo'q, ajoyib. 10 ming bo'lsa. Tamom. Salomlaringiz bo'lsa, aytib qo'yaman o'zlari. Qayerda bolalar? Прямой ga tushasiz. Rossiyadagi bolalarga alangalik salom. Mol bozor tashlagan, ehtiyot bo'ling. 90, hozir yozib chiqadi. Gumburlayapti, so'raymiz mana shularni ham hozir. YouTube'da, ha. 16 ham 16 намешад. Значит, нархи дидаш баланд. Ҳабдалум каросани сира, ҳабдалум. Оча-бача мепурсид. Nechi pul bo'ldi, ey? Haydakamni ukasi. 17 ming somon mana. Zotli sigir ekan o'zi ham. Mana bolasi. Buzovmi bu? Ya sigirmi bu? Sigir ekan-ku. Nechi qilyapti? 13 300 so'm. 13 300. Bu so'yilishgami yo zot olishgami? Bizga ahamiyati yo'q. Olarmanga bog'liq. Olarmanga bog'liq. Xolasi zotga qilsin, xolasi. Shuni ho'kizga ko'rsatadi-da. Ho'kizga. 9 oydan keyin bolasi era bola qoladi. Ana shunday. Bir olarman aytdi, xolasam dedi, men olgandan keyin dedi, bozor mol bozordan chiqarib qo'yib yuboraman tashqariga dedi. Biri aytadi, so'yaman deydi. Shunday. Eplab bo'lmaydi. Ya umuman bozorda tushunib bo'lmaydi, nima bo'lmaydi. Ha, ajoyib. Alloh berdi akam aytyapti, berib ber deyapti. 13,5ga ma? 13,5ga berib ber deyapman. Buni yakta bu qachonmidiki? Yakta unsi 13 000 somon karasana. 13 000, rossa mehnat kerak. Rossa mehnat kerak. Odami hali xil сахт budaski, ta'rif qila наметонем. Lekin buqa ham buqa bo'yin shu istodasi bining. Гаренный istodas mana. Xohish buqa monid, xohish tarozi meni do'st. Mana shu ikkitani 25 000 somon karos. 25 ming somon ikkita mana shu порода цвет lardi. Mana shuni mana ikki buqa. 13 800 qildi. 9300 qildi. Narxi yana bola. Mana uni 8300 deysizmi? 9300 ming qildi. 9300. Uchta toyimiz chiqqan, gumurlagan. Egasi yo'q. Mana bitta saman qoshqa ekan, saman qoshqa. Buqa savdo shudagi shanba nima. Do'tta bu angus biromidagi.